muhim voqea hodisalar tafsilot bilan efirda hududiy informatsion dasturi. Studiyada men Muxlisa Abdujalilova va hamkasbim Jamshid Hojakbarov. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun 2-chi Markaziy Osiyo Germaniya sammitida ishtirok etib, nutq so'zladi. Tadbirda ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirishning dolzarb masalalari muhokama qilinib, mintaqaviy hamkorlik istiqbollari yuzasidan fikr almashildi. Dastlabki lavha shu haqda. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim Jomart To'qayev raisligida o'tgan tadbirda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev, Germaniya federal kansleri Olaf Scholz, Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov, Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon va Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhammedov qatnashdi. O'zbekiston prezidenti o'z nutqida Germaniya Markaziy Osiyo mamlakatlarida olib borilayotgan demokratik o'zgarishlar va ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarni, mintaqadagi hamkorlik va integratsiyani qat'iy hamda o'zgarmas qo'llab-quvvatlayotganini yuqori baholadi. Shuningdek, Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyoning Germaniya bilan har tomonlama hamkorligini yanada rivojlantirish maqsadida bir qator yangi tashabbus va takliflarni ilgari surdi. Summit kun tartibini tayyorlashda mamlakatlarimiz tashqi siyosat idoralari rahbarlarining yillik uchrashuvlari muhim rol o'ynashi alohida ta'kidlandi. Summit tafsilotlari haqida batafsil bugun 21:00 da Markaziy studiya dasturida so'z yuritamiz. Umid Olimova, Asilbek Olimov, Dilshod Soatov. Hudud informatsion dasturi uchun. Vengriyaning Budapest shahrida 45-chi Butunjahon shaxmat olimpiadasi davom etmoqda. Kecha turnirning 6-chi tur o'yinlari o'tkazildi. Unda O'zbekiston erkaklar terma jamoasi Isroil bilan, qizlardan iborat terma jamoamiz vakillari Niderlandiya shaxmatchilariga qarshi dona surishdi. Bu turda yigitlarimiz navbatdagi g'alabalarni qo'lga kiritishgan bo'lsa, O'zbekiston ayollar terma jamoasi yevropaliklar bilan murosa yo'lini tanlashdi. Qizg'in davom etayotgan musobaqa tafsilotlari haqida muxbirimiz Mamadiyor Muxtorov so'z yuritadi. Yigitlarimizning Isroil terma jamoasiga qarshi bahslari o'ta murosasiz kechdi deyish mumkin. Avvaliga Javohir Sindarov Tamir Navatiyga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Keyin Nodirbek Yakubboyev raqibidan ustun kelib, hisobni tenglashtirdi. Nodirbek Absattorov esa Mahim Radshteynni mag'lub etib, bizni hisobda oldinga olib chiqdi. Shamsiddin Vohidov Ilya Simirin bilan durang o'ynadi va g'alabamizni ta'minladi. O'zbekiston Isroil yakuniy hisobi 2.5-1.5 ko'rinish oldi. Shaxmatchilarimiz shunday tarzda davom etib, yurtimizga yana bir bor oltin medallar bilan qaytish istagida ekanliklarini bildirishmoqda. Men bizani barcha qo'llab turgan muxlislarimizga, O'zbekiston yurtimiz xalqimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sababi haqiqatan ham sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar sezilib turibdi. Haqiqatan ham qoyil qolaman va bu menga qanaqadir kuch beryapti. Xudo xolasa oxirgi shuna qo'llab-quvvatlab tursanglar, biz 6 minda bilan qaytishga harakat qilib, bor kuchimizni ishga solamiz. 6-chi turda qizlarimiz Niderlandiya jamoasi bilan dona surishdi. 2 durang, 1 mag'lubiyat va 1 g'alaba. O'zbekiston ayollar terma jamoasi Niderlandiya bilan 2-2 hisobini qayd etib, murosa yo'lini tanlashdi. Shu jihatni aytishimiz kerakki, ayollar terma jamoasi bugungacha bo'lgan tarixdagi eng yaxshi natijani qayd etmoqda va mana shu jarayon 11-chi turdan keyin ham qayd etilishini xohlagan bo'lardik va umuman olganda sharoitli imkoniyatli jihatdan ikkala terma jamoamizga ham barcha shart-sharoitlar yaratib berilgan. 7-chi turda erkaklar terma jamoamiz Ukraina terma jamoasiga, qizlarimiz esa Gretsiya terma jamoasiga qarshi bahs olib borishadi. 6-chi turdan so'ng 45-chi Butunjahon shaxmat olimpiadasi turnir jadvali quyidagicha ko'rinish oldi. Har ikkala yo'nalishda ham hamon Hindiston jamoalari peshqadamlik qilmoqda. O'zbekiston erkaklar terma jamoasi hozircha 5-chi o'rinda, ayollarimiz esa 16-chi o'rinda borishmoqda. Ma'lumot o'rnida 7-chi tur uchrashuvlari ertadan davom ettiriladi. Mamadiyor Muxtorov, Bahodir Qurolboyev, Hudud informatsion dasturi uchun. Davom etamiz. Muxlisa silikondan inson tanasini yo'qotilgan qismlarni tiklash mumkinligi haqida eshitganmisiz? Menimcha bu yangilik bo'lsa kerak. Darhaqiqat u ektoprotez deb nomlanadi. Bugun yurtimiz yoshlar orasida ayni yo'nalishda ilmiy izlanishlar olib borayotganlarni uchratishimiz quvonarli albatta. Navbatdagi lavha qahramoni Ma'ruf Dilmurodov ana shu mavzuga qaratilgan ixtirosi bilan hozirgi kunda ko'plab tanlovlarda g'olib bo'lib kelmoqda. Muxbirimiz Muslima Omonqulova uning startap loyihalari haqida batafsil hikoya qiladi.
Yana bitta proyekt qilganmiz. Anaqa archa bo'ladi-ku ko'chada, qubbasi. Shishkadan ekstrakt olganmiz, tushmaydigan davlinadan tushirib beradi. Ma'ruf Dilmurodov endigina 20 yoshda. U ana shunday tajribalar o'tkazishdan cho'chimay, ko'plab tengdoshlari orasida allaqachon ilmiy ixtirolarini kashf etishga kirishganlardan. Talabalik davridanoq yosh izlanuvchi onkologik kasalliklarga shifo topish yo'lida chekinmayapti. Unga 100 million, 6 million 800 ming kabi qator pul yutuqlarini keltirayotgan ishi soddaroq tushuntirganda silikondan yasalgan tana qismlari loyihasi hisoblanadi. Xo'sh, ushbu ixtironing ahamiyati nimada degan savol tug'ilsa kerak. Til osti onkologik xavfli o'smalarda shunaqa holatlar vujudga keladiki, bemorda juda og'ir holatlarda pastki jag'larni olib tashlash holatlari ham kuzatiladi. Aynan o'shanda menga g'oya kelgan, pastki jag' vazifasini bajarmasa-da, kosmetologik jihatdan chiroyli bo'lishlik uchun aynan shu ektoprotez loyihasi menga vujudga kelgan. Ektoprotez loyihasi nafaqat bosh bo'yin sohasi, balki boshqa a'zolarni ham qayta tiklashga imkoniyat beradi. Ko'rishingiz mumkin, hozir kunda biz aynan farmatsevtika ta'lim va tadqiqot institutida ektoprotez loyihasini dastlabki prototiplarini yaratganmiz. Quloq nuqsoni bilan tug'ilgan bolada uni bizga 3D skanerlarda qayta ishlash orqali dastlabki quloq prototiplarini yaratganmiz. Ko'rishimiz mumkin, bu odam tana a'zosidan mutlaqo farq qilmaydi, deyarli bir xil. Shuningdek, u sun'iy material bilan anatomik a'zoni butlash nojo'ya ta'sirining umuman yo'qligi, yondosh kasalliklari mavjud bo'lgan bemorda qo'llash imkonining kengligi, yosh tanlamasligi bilan qulay hisoblanadi. Xo'sh, ulardan qanday usullar yordamida foydalanish mumkin? Ektoprotez loyihasi bo'lajak olim tanlovining startup loyihasiga topshirilgan, hozirda 1 va 2 bosqichlarda muvaffaqiyatli o'tgan hamda moliyaviy ekspertizaga yo'naltirilgan. Ushbu proyektimiz ishlab chiqarilsa, turli xil usullarda qo'llaniladi. Vakuum holatida, ya'ni bemor aynan ko'chaga chiqqanda yoki qayergadir borganda ehtiyoj sezganda maxsus kitlar orqali protezni taqib tashqariga chiqib ketadi yoki operatsiya yo'li bilan doimiga bemor qo'ydiradi. Buni yana bir afzalliklari shundan iboratki, oddiy protezni oladigan bo'lsak, ma'lum vaqtdan keyin almashtirish kerak, ya'ni vaqt qisqa bo'ladi. Lekin silikonlar bularni yosh bolaga ham qo'yish mumkin. Yosh bola tanasi tez rivojlanadigan, tez o'sadigan bo'ladi. Ya'ni silikonlar cho'zilish xususiyatiga ega bo'ladi. Ushbu loyihasi bilan muvaffaqiyatga erishgan Ma'rufni undan tashqari yana bir qator ixtirolari ko'plab tanlovlarda e'tirof etilgan. Eng birinchi qilgan loyiham og'iz bo'shlig'idagi qon ketishini to'xtatadigan Pemadent, ya'ni stomatologik qon to'xtatuvchi gel ishlab chiqarish loyihasi bo'lgan. Bu muvaffaqiyatli o'tgan. Hozirgi kunda ushbu loyihamiz klinik oldi tadqiqotlardan o'tmoqda. Aynan keyingi proyektim shu qiziqishim davomida qon to'xtatadigan salfetkalar ishlab chiqarish loyihasi bo'lgan. Operatsiya holatida, ambulator sharoitida yoki oddiy bemorlar uyda o'sha jarohatni tibbiyot tilida aytadigan bo'lsak, ya'ni biz pervazga deymiz, ya'ni jarohatni pervazga qilganda ham bundan ishlatish juda ham qulay. Buni tarkibida og'riq qoldiruvchi lidokain hamda qon to'xtatuvchi aminokapron saqlangan bo'ladi. Bundan tashqari yana bir katta loyihamiz bo'lgan, u loyihamiz bilan ham bir qancha tanlovlarga, startup tanlovlarga, innovatsion loyihalarga qatnashganmiz. Aynan biz ayollarda uchraydigan, nafaqat ayollarda, balki kamdan-kam holatda erkaklarda ham uchraydigan kandidoz kasalligida qo'llanilgan tarkibda flukanosol saqlagan tibbiyot sovg'alarini ham ishlab chiqarganmiz. Bugun ilm yo'lida izlanishlar olib borayotgan va qator yutuqlarga erishayotgan shu kabi yosh qahramonlarimiz natijasi aslida yurtimiz taraqqiy etishi uchun xizmat qilishi shubhasiz. Muslim Omonqul va Bahodir Qurolboyev, Sirojiddin Hoshimjonov, Hudud informatsion dasturi uchun. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ijara xonadonlari topib berishda firibgarlik holatlari ko'paygani sabab talabalarni ehtiyotkor bo'lishlarini so'rab ogohlantirmoqda. Xo'sh, ikkinchi bor ish faoliyatida bo'lgan ijara xonadonlari haqidagi ma'lumot markazi qanchalik ishonchli? Muxbirimiz ayni mavzuni o'rgandi. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi talabalarni turar joy bilan ta'minlash elektron tizimga o'tgani, qolaversa har bir oliygoh yaqinida ijara xonadonlari haqida ma'lumot markazi yo'lga qo'yilgani talabalarni turar joy bilan ta'minlashdagi barcha muammoni hal qilganini aytishmoqda. Ammo Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi shunday ogohlantirish bilan chiqdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi sizni qo'shtirnoq ichidagi ustasi faranglardan ogoh bo'lishga chaqiradi.
firibgarlar ijtimoiy tarmoqlarda yoki e'lonlar joylashtiriladigan ilova hamda veb-saytlarda arzon narxlarda uy taklif qilishadi. Agar unga qiziqish bildirsangiz, xaridor ko'pligini sabab qilib, uyni band qilish uchun oldindan pul talab qilishadi. E'tibor bering, barcha firibgarlar plastik karta raqamlarini taqdim etgandan so'ng kelishilgan pulni tashlab berishingizni so'raydi. Bu esa sizga qo'yilgan asosiy tuzoq. Ya'ni siz pul o'tkazmasini amalga oshirganingizdan so'ng uy egasini ham, pullaringizni ham qaytib ko'ra olmaysiz. Xo'sh, oliygohlar yaqinda volontyorlik xizmati evaziga ishlayotgan ijara xonadonlari haqida ma'lumot markazi qanchalik ishonchli? Markaz tomonidan tuzilgan ro'yxatdagi uylarning narxi yil davomida saqlanib qoladimi yoki dollar oshdi kabi bahonalar sabab o'zgaradimi? Bu oldindan o'rganilgan, uy egasi bilan bevosita uy egasi bilan shartnoma tuzilgan, asosan universitetlarning yaqin hududida tashkil etilgan. Biz ham joylarga chiqib o'rgandik. Bu asosan yana bitta narsasiki, ko'p joylarda mas'ullarni o'zlari shartnomani tuzib, talabaga o'sha ortiqcha ovoragarchiliklardan olish maqsadida shartnomasini ham o'sha kerakli hujjatlarni ham o'zlari ular bilan tuzgan holatda, yordamlashgan, bevosita yordamlashgan holatda, demak, oldindan o'rgangan holatda amalga oshirilyapti. Bazalar, o'sha ijara xonadonlar bazasi yaqindan o'rganilgan, joylarga chiqilgan, xonadon egasini holati qanaqa, biz uni talabani ishonib topshiryapmiz ularga, barchasiga kerakli zarur choralarni ko'rganmiz. Har yili qabul kvotasi ko'payyapti-ku dersiz. Buning yechimi esa ijara xonadonlari. Ma'lumot uchun, joriy yilda qabul qilingan va ijara shartnomasi bilan kvartirada yashayotgan birinchi kurs talabalari uchun barcha davlat oliy ta'lim muassasalarida sentyabr va oktyabr oylarining ijara pullari belgilangan normada oldindan to'lab berilishi yo'lga qo'yilgan va poytaxtimizda bir oylik ijara shartnomasi narxi 340 ming so'mni tashkil etadi. Bir qator ixtisoslashtirilgan tadbirlarni yagona formatda birlashtiradigan ICTV axborot kommunikatsiya texnologiyalari haftaligi boshlandi. Bugun poytaxtimizda mazkur anjumanning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bu haqda batafsil muxbirimiz tafsilotlarni yetkazadi. ICTV haftaligi O'zbekiston IT bozorini rivojlantirish va xorijiy investorlarni jalb qilish maqsadida mana 20 yildan buyon o'tkazib kelinmoqda. Bu yilgi tadbirlar turli mavzulardagi 20 ga yaqin yirik forum va sammitlarni o'z ichiga oladi va ularda umumiy qiymati yarim trillion dollarlik yirik kompaniyalar ishtirok etishmoqda. Ochilish marosimida O'zbekiston Respublikasi raqamli texnologiyalar vaziri hamda mamlakatimizdagi yirik IT kompaniyalarning vakillari ishtirok etishib, nutq so'zlashdi. Xorijiy mehmonlar tomonidan, umuman xalqaro tashkilotlar tomonidan hafta e'tibor ko'paygani uchun mana buyuk chet el ishtirokchilarimiz soni o'tgan yilga qaraganda 2.5 barobar ortganini ko'rishimiz mumkin. Bu degani mana hozir aytib o'tilganidek, bizning eng asosiy boyligimiz bu yoshlarimiz. Yoshlarimiz uchun prezidentimiz doim aytadida, yuqori daromad keltiradigan ishchi o'rinlar yaratishga xizmat qiladigan soha bo'lish uchun shu fursatdan foydalanib, hamma yoshlarimizni bu haftalikdan yaxshi unumli foydalanishga chaqirib qolamiz. Haftalik doirasida elektron tijorat, sun'iy intellekt, IT yechim provayderlari, raqamlashtirish va davlat xizmatlari, IT investitsiya imkoniyatlari kabi mavzularda sammitlar o'tkazish reja qilingan. Qolaversa, yirik kompaniya vakillari ishtirokida talabalar uchun maxsus seminar darslar ham o'tkaziladi. Startup loyihalari, keyin ta'lim loyihalari, keyin ayollarni IT-ga jalb qilish bo'yicha forumlar tashkil etiladi. 17 sentyabrdan 20 sentyabrgacha sol uchun IT ta'lim va freelancing forumida juda ham katta yirik kompaniyalar tomonidan ularning CEO-lari, ularning rahbarlari tomonidan aynan ta'limda, sun'iy intellektda bo'layotgan o'zgarishlarda yangi speechlar, yangi taqdimotlar bo'lib o'tadi. Haftalik doirasida ICTV O'zbekiston 2024 ko'rgazmasi tashkil etilgan bo'lib, u yerda 200 dan ziyod mahalliy va xorijiy kompaniyalar o'z mahsulot va loyihalarini namoyish etishmoqda. Muhiddin Ergashev, Shokirjon Ahrorov, Hudud informatsion dasturi uchun. Mamlakatimiz yigit-qizlarga tadbirkorlik sirlarini o'rgatish maqsadida hududlarda yosh ekspertchilar seminarlari tashkil etilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Kegeyli tumanida o'tkazilgan ushbu o'quv jarayonlari haqida navbatdagi lavhada tanishasiz.
Kegirdi tumani Juzumbog' ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 15 gektarlik uzumzor yonida ochiq tabiat qo'ynida yoshlarga aynan qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan bog'liq tadbirkorlikni yo'lga qo'yish va olib borish bilan bog'liq bilimlar ulashildi. Seminar darslarimizda biz eksport jarayoni, tashqi iqtisodiy faoliyatda eksport jarayonida birinchi navbatda mahsulot turiga ko'ra bozorlarni tanlab olish va o'sha maqsadli bozorlardan xorijiy xaridorlarni topib, ularga mahsulotlarimizni xalqaro standartlarga moslab yetkazib berish tartib tamoyillarini o'tamiz. Loyihaning maqsadi nafaqat yosh tadbirkorlar sonini oshirish, balki ular orqali respublikada eksport salohiyatini ham yangi marralarga olib chiqish hisoblanadi. Dehqonchilik faoliyati bilan shug'ullanib turgan yoshlarimizni faoliyatida yetishtirgan mahsulotini butun mana dunyo bozorlariga olib chiqish, ularni keyingi faoliyatda serdaromad mahsulotlarni ektirish va shu yo'nalishda eksport sohasida moliyaviy huquqiy savodxonlikni berishdan Bir kunlik o'quv seminari ishtirokchilarga o'z tadbirkorligini boshlash borasida kattagina tajriba maktabi vazifasini o'tadi desak adashmaymiz. Dehqonchilik tarafi menga bir juda bir alis taraf emas, chunki o'zim akam dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Bizlar paxta yegamiz, bidoy yegamiz, ham so'ngmen bir qatorda qavun qarbiz ham yegamiz bizlar. So'l jo'g'i pomidor qahlov protsessi bilan tanishdik jo'g'i bizlar. Ham so'l protsessni yestib o'tirib menda bir ideya paydo bo'ldi. Bizlar qavun qarbizni qahlasak qalay bo'ladi degan. Ham o'sha seminardan keyin uyga borib, akamning ruxsati bilan sol protsessni, yo'masa sol bir o'zimning jiki biznesimni boshlovga bir fundamental bilim bo'ladi deb o'ylayman o'sha. Bu kabi o'quv seminarlari respublikaning boshqa tumanlarida ham tashkil etilishi nazarda tutilgan. Aydan Allambergenova, Ali Xudoyberdiyev, Qoraqalpog'istondan. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasiga biriktirilgan harbiy vatanparvarlikka ixtisoslashtirilgan yosh gvardiyachilar sinflari o'quvchilarining tantanali va'da berish tadbiri o'tkazildi. Hozir shu haqda. Milliy gvardiyaga biriktirilgan harbiy vatanparvarlikka ixtisoslashtirilgan yosh gvardiyachilar sinf o'quvchilarini tantanali va'da berish tadbiri o'tkazildi. Milliy gvardiya tomonidan millat manfaatlari uchun degan ezgu g'oyani o'zida mujassam etgan el-yurt xizmati uchun burch, sadoqat, jasorat shiori ostida barcha ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Ushbu yosh gvardiyachilar sinfiga qabul qilinar ekanman. Men bundan juda mamnunman va faxrlanaman. Men kelgusi o'qishlarda a'lo baholarga o'qib va vatanimga, xalqimga vatanparvar qiz bo'lishga va'da beraman. Va'da berish tantanasi bilan chin qalbimdan tabriklayman va safdoshlarimga zafarlar tilayman. Bu esa o'z navbatida Milliy gvardiya saflariga qo'shilganlarning ona vatanimizga bo'lgan fidoiyligini, sadoqatini, vatanparvarligini namoyon qiladi. Marosimda umumta'lim maktablarining 100 nafardan ortiq yosh gvardiyachilar sinf o'quvchilari tantanali va'da qabul qildilar. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Markaziy faxriylar kengashi raisi, Milliy gvardiya Navoiy viloyati bo'yicha boshqarmasi rahbariyati va faxriylar kengashi, shuningdek viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi rahbariyati, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etishdi. Yoshlarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularni kasb-hunarga o'qitish maqsadida O'zbekiston sartaroshlar va kosmetologlar assotsiatsiyasi tomonidan mahorat darslari o'tkazilmoqda. Ularning navbatdagisi Farg'ona viloyatida tashkil etildi. Hozir shu haqda. O'zbekiston sartaroshlar va kosmetologlar assotsiatsiyasi tomonidan Farg'ona shahridagi Ishkan Marhamat Mora markazida tashkil etilgan navbatdagi mahorat darslarida uyushma raisi, xalqaro toifadagi kosmetolog va stilist sartarosh mutaxassislar ishtirok etdi. Jarayonlarda Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatining turli manzillardan kelgan yoshlar, erkaklar va ayollar sartaroshligi yo'nalishida zamonaviy soch turmaklash, pardozlash va yangi stil yaratish bo'yicha ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishdi. O'zbekiston sartaroshlar va kosmetologlar assotsiatsiya tomonidan Farg'onada vodiy bo'yicha katta tanlov o'tkazyapmiz. Andijondan, Namangandan kelganlarni sartarosh stilistlarni hammasi shu yerda birga uchrashtirib, katta tanlov va mahorat darsini o'tkazyapmiz. Maqsad yoshlarni kasb bilan ta'minlash. Keyin mana shu yaqin orada O'zbekiston chempionatlari bo'ladi, shunga saralash tanlovi desak ham bo'ladi. Mana bugun bir 100 taga yaqin yosh sartarosh stilistlar kelib, mahorat darslarini ko'rdi, kosmetologlarni olib keldik. Nima sartarosh stilistlarni olib kelib turib, mahorat darslarini tashkil qildik bugun.
Mahorat darslari davomida sartaroshlik kasbini tanlagan yigit-qizlar sohaning nozik qirralarini o'zlashtirishga muvaffaq bo'lishgan bo'lsa, xalqaro toifadagi kosmetologlarning amaliy mashg'ulotlari ham xotin-qizlarda sohaga bo'lgan qiziqishini yanada oshirdi. Darslar so'ngida vodiylik yosh sartaroshlar o'rtasida musobaqa ham tashkil etildi. Yakunda bellashuv g'oliblariga esdalik sovg'alari topshirilgan bo'lsa, mahorat darsi tinglovchilariga uyushma tomonidan maxsus sertifikatlar ham berildi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston sartaroshlar va kosmetologlar assotsiatsiyasi tomonidan yigit-qizlarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularni kasb hunarga o'qitishga qaratilgan bu kabi o'quv amaliy seminarlari joylarda davom etmoqda. Muhammad Siddiq Usmonov, Ravshan Abijonov, Hudud informatsion dasturi uchun. Bir necha kun oldin Orolbo'yi milliy tabiat bog'ida qirg'ovullarning fotoqopqonga muhrlangan kadrlari ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Xo'sh, qushlarning bu holatda yurishi o'z odatiy holmi? Ularni asrab qolish uchun qanday choralar ko'rilmoqda? Ayni savollarga muxbirimiz javob izladi. Tabiatning rang-barangligi, takrorlanmas serjilolik doimo insonlarni lol qilib keladi desak adashmaymiz. Ayniqsa qorg'ul chekinishi bilan ekologik vaziyat jiddiylashayotgan Qoraqalpog'istonda ham hayvonot va o'simlik olamining jilosi insonni o'ziga rom etadi. Shu jumladan qirg'ovullar ham. Bu qush turi nafaqat muhofaza zonalarida, balki ochiq tabiatda ham keng tarqalgan. Qirg'ovullarga xavf tug'diradigan bu ishdagi yirtqich hayvonlardan sira qolib keladi, tirnoq hayvonlardan deganmen ham, biroq uning sonining ortiq bo'lgani uchun albatta bu tabiat populyatsiyasi ularning azayib ketuvida bu qolib tug'dirmaydi hech qanday. Xudo sharati 2 marta hatto 3 marta kechigim balaloq qobiliyatli. Al ularning balalari keyingi yillarga 1,5-2 yoshdan anal ham atalib davrni yetib keladi. Biroq biz uni biyilgi shu yillarning tabiatda bu isinib qolmasdan, uni ixtiyorini to'liqini topshirmasdan biz uni qisaylarda biotexnik tadbirlar bilan danli oziqlar bilan oziqlantiramiz. Qalaverdi uni qavfsizligini o'lmoq kuchaytiramiz. Соны исәбенә бу еллар дәвамында көбейеп, башка да сыры калу өчен тырнак хайваннарга да бер азык булу populyatsiyasında to'g'ri keladi. Qoraqalpog'istonda qishning nisbatan sovuq bo'lishi inobatga olinsa, issiq o'lkalarga uchib ketmaydigan bu qushlarning izg'irindan omon chiqishi uchun nimalarga e'tibor berilishi ham barcha uchun birdek qiziq. Qisayinda qislov uchun bular qalin to'g'ay zarlar ham pishin zarlarning orasida uyalaydi, yerga uyalaydi. Biotexnik tadbirlar orqali keyingi yilga yetib boruvni ta'minlaymiz. Ona tabiat deya so'z yuritamiz. Shunday ekan, tabiatning har bir bo'lagini asrab avaylash bashariyatning birdek burchidir. Aydan Allambergin va Ali Xudoyberdiyev Qoraqalpog'istondan. Xabaringiz bor, mamlakatimiz futzal bo'yicha navbatdagi jahon chempionatiga mezbonlik qilmoqda. Albatta, uchrashuvlar Andijon, Buxoro va Toshkent shaharlarida o'tkazilmoqda. Dastlabki turda O'zbekiston milliy terma jamoasi Niderlandiya bilan durang natijani qayd etgan edi. Bugun Humo Arenada soat 20:00 dan boshlab Paragvay bilan uchrashuv bo'lib o'tadi va barcha futzal muxlislarini, millionlar ishqozlarini aynan ushbu uchrashuvga taklif etamiz. O'zbekiston terma jamoasi ilk bor ishtirok etmoqda va g'alabali yurishlarni davom ettiradi degan umiddamiz. Olg'a O'zbekiston. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarim shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi dasturlarimizga qadar ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat.